Hammaga salom. Bugun e'tiboringizga eng qimmat bokiralarni ko'rsatamiz. Kim osh savdosida ishtirok etarkansiz, u yerda g'alati lotlarni ko'rishingiz mumkin. Biroq eng g'alati va aql bovar qilmas tovar bu qizlik ekan. Sochlaringiz to'kilyaptimi yoki to'kilib bo'ldimi? Soqolingiz esa yaxshi o'smayaptimi? Bu muammo emas. Minoxidildan foydalaning. Natijasini bir oyda ko'rasiz. Moskva va Sankt-Peterburgni siz aytgan metrogacha yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga, Koreyaga va boshqa davlatlarga pochta orqali 3 kunda yetkazamiz. O'zbekistonning barcha shahar markazlariga bir necha soatda yetkazib beramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. 18 yoshli Ruminiya fuqarosi Alina Percha 2009 yil o'zining bokiraligini kimoshdi savdosiga qo'yadi. Qiz shu yo'l bilan topilgan pullarni o'qish uchun sarflashni o'ylab yurgandi. Italiyalik bir erkak ushbu kimoshdi savdosida g'olib chiqib, 14 ming dollar to'laydi. 45 yoshli bu erkak Venetsiyaga uchadigan samolyot chiptasini ham to'laydi. Venetsiyaga borgach, qiz ikkita tibbiy ko'rikdan o'tadi. 2004 yil amerikalik Keti Koblerson bokiraligidan ayrilishga qaror qiladi. Ushbu lot ham eBay'da paydo bo'lgach, ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'ladi. Ketini bunday qilishiga ko'p miqdordagi qarzlar sabab bo'lgan ekan. Har xil yomon erkaklarni uni bezovta qilmasliklarini so'ragan va birinchi bor jinsiy aloqasi o'ta yoqimli va romantik sharoitda o'tishi kerakligini qo'shimcha qilgan. Darrov bir nechta xaridor ham topildi. Ular birdaniga 100 ming dollar pul taklif qilishgandi. Biroq kechini aynan kim sotib olganligi hozirgacha noma'lumligicha qolmoqda. 2010 yil vengriyalik o'zini Bahor xonim deb tanishtirgan bir qiz o'zini eBay'dagi mosh savdosiga qo'yadi. Savdolar yopiq tarzda elektron pochta orqali olib boriladi. O'sha savdoda Bahor xonimni bokiraligi uchun ikkita talabgar qolgandi xolos. Ulardan biri britaniyalik, ikkinchisi irlandiyalik bo'lgan. Natijada qizni britaniyalik sotib oladi, chunki u vengriyalik Bahor xonim uchun naqd 200 ming funt sterling to'lagan edi. Bu esa taxminan 320 ming dollar degani. Katarina Meglarini Braziliyada tug'ilgan. Qiz bokiraligini 780 ming dollarga sotganidan keyin mashhur bo'lib ketadi. Shuncha pulni to'lagan odam ismi oshkor qilinmagan bir yaponiyalik erkak ekan. Shartnomaga muvofiq, bu voqea samolyotda neytral suvlar ustida uchib o'tayotgan vaqtda bo'lishi kerak bo'lgan ekan. Qiz shu yo'l bilan topgan pullarini o'zi yashayotgan shaharda kambag'allarga uy qurib berishga sarflashni niyat qilgan. Eng qizig'i xuddi shu kimosh savdosida 21 yoshli Aleksandr Stepanov ham o'z bokiraligini qo'ygan ekan. Bu yigit bilan bir tunni o'tkazish uchun bir braziliyalik ayol atiga 3000 dollar to'lagan ekan xolos. Perulik 18 yoshli Graciela Etaku 2005 yil moliyaviy tang ahvolda qoladi. Qiz kasalmand onasini davolatishi va voyaga yetmagan ukasini boqishi kerak edi. Tushkunlikka tushib qolgan qiz o'zini bokiraligini kimoshdi savdosiga qo'yadi. Unga 1,5 million dollar pul taklif qilinadi, biroq u fikridan qaytadi va pullarni inkor qiladi. Rafaela Fico 20 yoshli model qizning yarim yalang'och holda tushgan rasmlarini ko'rib, uni haliyam bokiraligiga ishonish qiyin. Biroq uning hamma oila a'zolari qizni bokiraligini aytishardi. Rafaela bokiraligini 1 million 800 ming dollarga baholab, kimoshdi savdosiga qo'yadi. Bu pullarga Rim shahrida uy sotib olishni va universitet xarajatlarini qoplashni niyat qilgandi. Natali Dillon o'zining bokiraligini qonuniy bordelda erkin kimoshdi savdosiga qo'yadi. Bunday qilishiga sabab uning opasi 3 hafta mobaynida fohishalik qilib, atiga 3000 dollar pul topgani bo'lgan. Qiz telekanallardan birida jonli efir vaqtida o'z bokiraligini sotishini aytib, o'sha bordel manzilini beradi. Tez orada uning bokiraligi 3 million 700 ming dollarga baholanib sotiladi. Hozircha shular, xayr salomat bo'ling. Sochlaringiz to'kilyaptimi yoki to'kilib bo'ldimi? Soqolingiz esa yaxshi o'smayaptimi? Bu muammo emas. Minoxidildan foydalaning. Natijasini bir oyda ko'rasiz. Moskva va Sankt-Peterburgni siz aytgan metrogacha yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga, Koreyaga va boshqa davlatlarga pochta orqali 3 kunda yetkazamiz. O'zbekistonning barcha shahar markazlariga bir necha soatda yetkazib beramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing.